Yaşavur! Merhamet. Bu mutlaka mahvetiş boyunca ceng idi. Mana galip. Yama. Navbatdagi kim? Küçük yama bilan kurashishga kimnin jur'ati yetadi? Men qatnashsam maylimi? Mana robotim bor. O'zim yasaganman. Bolakay. Bu bog'cha o'yin emas. O'yinda ishtirok etish uchun pul tikiladi. Shu yetadimi? Isming nima, bolakay? Hero. Hero Hamada. Robotingni o'rtaga qo'y, qahramon. O'rtada ikkita robot. Ulardan biri g'olib bo'ladi. Qani, tayyormisizlar? Boshladik. Bu hayotimdagi birinchi jang. Balki yana bir marta o'ynarmiz. Yutqazishni ham bilish kerak, og'ayni chalish. Uyinga bora qol. Menda yana pul bor. Jangchilar, tayyormisizlar? Boshlanglar. Megabot, uni yakson qil. Kichkina yama tamom bo'ldi. Nima? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Men ham hayratda qoldim. Balki yana kurasharmiz? Xo'sh. Yama? Yama bilan qasrlashyapsanmi hali? Hoy. Aqlini kirgizib qo'yinglar. Ha, yigitlar, balki oldin gaplashib olarmiz. Hero, o'tir. Aka, juda vaqtida keldingiz. Aha! Voy, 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 jon! Urushmadimi? Yo'q. Ulgurishmabdi-da. Shunaqa. Nega unaqa joylarga borib yuribsan, tentak? Maktabni 13 yoshda tamomlab, qobiliyatingni bekorcha narsalarga sarflayapsanmi? Voy, to'xta! Mahkam ushla! Qo'yil! Robotlar jangi taqiqlangan. Seni hibsga olishlarini istaysanmi? Robotlar jangi emas, balki pul tikib jang qilish taqiqlangan, lekin puling ko'p bo'lsa yaxshida. Birinchi jangdanoq omadim kuldi, meni hech kim to'xtata olmaydi. Mana xolos.